Unaqa zamonlar o'tmishda qoldi. Hozirgi kunda sharliga ham zarar bermaydigan, kiyimlarni kuydirmaydigan mana shunaqa keramika qoplamali dazmollarni sizlarga taklif qilamiz. Bu dazmolimiz o'zi matoga qarab temperaturani регулировка qiladi. Siz bu yoqdan hech qanaqa регулировка qilishingiz shart emas. O'zi bilib-bilib matoni tanlab temperaturani belgilaydi. Hozir ko'ramiz. Mana, tagiga ham hech narsa yopishtirmagan. Sababi bu toza keramika bo'lgani hisobiga hech narsa yopishtirmaydi. Agar yopishsa ham, shunday artib yuborsangiz ketadigan bo'ladi. Dazmolimizdan yana bitta alohida xususiyati, krandan любой suvni sovurganingizdan keyin, bilasiz, dazmol teshiklari tez to'lib qoladi. Nimani hisobiga? Nakib yoki zangli, zanglar hisobiga to'lib qoladi. Bu dazmolda esa mana bu joyi bor. Bu joyini shunday ochib turib, mana olsangiz, mana ko'rasizmi, bizdan уже bitta ishlatganimiz o'zida qanaqa nakiblarni yig'gan. Shunday ochib tozalab yuborasizda, bo'ldi. Bemalol ishlataverasiz. Hech qanaqa teshiklar to'lib qolmaydi. Agar sizlarga ham shunaqa tagiga yopishtirmaydigan dazmol kerak bo'lsa, Texnetga murojaat qiling. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz.